varagim balan tuchapti. Ko'ryapsizmi aka? Sizning varagingiz yaxshi uchmayapti. Bekonlarni aytsam, meni varagim balan uchapti. Voy aka! Nima gap, tinchlikmi? Asqarga nima bo'ldi? Aka, qayerda yuribsiz? Tomga chiqib varag uchirgan ekan, yiqilib ketibdi Asqarjon. Tomga chiqib varag uchirayotgan paytda seni o'zing qayerda edi, Jamila? Bilmabman, Yilshod aka, ko'rmay qopman. Zokirjon bilan birga varag uchirish kerak ekan. Aka, ko'pam xavotira olmang. Boshim biroz jarohatlangan xolos. O'zicha, oxirgi paytlarda seni o'g'ling juda ham betarbiya bo'lib ketyapti. Oqibatda nima bo'ldi? Sen emas, meni o'g'limni joni qiynalyapti. Endi bolada. O'yinqaroq bo'ladi. Menga aqllilik qilmagin. Aqllilik qilmagin. Undan ko'ra bolangga tarbiya bergin. Bo'ldi, bo'ldi. Yilshodga bo'ldi qiling, bo'ldi qiling olibchi. Bola bitta xonada azob chekib yotibdi. Sizlar bo'lsa farqlashyapsizlar. Bo'ldi qilinglar. Oyjon, menda ayb yo'q. O'g'lim, senga necha marta aytganman? Asqar bilan o'ynasang, janjallashmasdan o'ynagin deb. Ko'rdingmi endi? Shifoxonada boshi yorilib qiynalib yotibdi. Endi ayb yo'q, Oyjon, o'zi yiqilib tushdi. O'g'lim. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Asqar ahvoli yaxshimi? Asqarni boshdagi jarohati juda ham og'ir. Kasalxonadan hali beri chiqmasa kerak. Dori-darmonga shuncha pulni qayerdan olaman, boshim qotib turibdi. Aka, siz bu yog'ini o'ylamang. Asqar tezroq tuzalib ketsa bo'ldi. Pulni o'zim topaman. Shuncha pulni qayerdan topasan? O'zi ro'zg'oringni zo'rg'a eplayotgan bo'lsang. Ish topdim. Faqat sal uzoqda. Shunga ishchilar kerak ekan. Qachon ketmoqchisan? Ertaga. Siz aka, hech narsani o'ylamay ishlaringizni qo'ying. Asqarni oyoqqa turg'izish meni bo'ylamda. Hayr ukam. O'zing bilasan. Yaxshi o'tiringlar. Oyini gapiga kirib o'tiringlar, hop to'polon qilmasdan. Dadajon, ketmang. Biz sizni sog'inib qolamiz. Dadajon, meni ham olib keting, sizga yordam beraman. Voy meni mehribonlarim. Menchi ishlarimni tezda bitirib qaytaman, xo'pmi? Orif aka, negadir shu ishingizga ko'nglim chopmayapti. Bormay qo'ya qoling. Zubayda. Bolalarni oldi gapirayotgan gapingni qara. Senchi, ko'nglingni xotirjam qil. Men ishlarimni bitirib qaytaman. Bo'pti, xayr asallarim. Yaxshi o'tdi, xo'pmi? To'polon qilmaylik, xo'pmi? Hamma yoqlarni yig'ishtirib, uylarni tozalab, ichkarini ham ozodalangda bitta stolni taxlab qo'ying, chiroyli qilib joy qilib qo'ying. Ichkariga oshxonaga qozonga suyuq ovqat tashab qo'ying, maylimi? Bugun Asqar jonimni olib kelaman, ovsinjon. Ha, shunaqami? Yaxshi, tuzalib qoldimi? Ruxsat berishdimi? Ha, berishdi. Bermasa ham olib kelaman. Bolam bechora bitta xonada diqqi nafas bo'lib shiftga termulib yotibdi. Shunday qiynalib ketdi bolam bechora, Asqar jonim. Mayli, men ketdim. Aytgancha Olibjondan xabar bormi? Pul mul jo'natadigan bo'ldimi? Rosa dori darmonga pul kerak bo'lyapti-ya. Olsin, nima bo'ldi? Hali pul jo'natmadilar, lekin o'tgan kuni qo'ng'iroq qilgandilar. O'sha yerdan bir og'aynlari kelar ekan, shundan pul berib yuboraman dedilar. Ha, mayli. Olibjonga ayting, o'sha beradigan odamlardan tezroq pulni berib yuboraqasin. Qo'ng'iroqlashsangiz, albatta ayting. Maylimi, olsin. Dadam sizlarga pul jo'natmaydilar. Asqarni o'zi domdan yiqilgan. Zokir uni itarib yuborgani yo'q. O'chir ikkalang ham ovozingni. Zumrashalar, bu nima qiliq? A? Bu nima qiliq? Mana bergan yaxshi tarbiyangiz mana yomon hislatdi. Bolalaringizga ataylab shu gapni gapirgin deb o'rgatib qo'ydingizmi? Ha, olsin. Bu nima deganingiz? Nega bolalarga atay gap o'qtirib qo'yaman? Yosh bola yolg'on gapirmaydi. Keyin Zokir sizga bor gapni ro'y-ros aytyapti.
Nima? Bor haqiqat mı? Tırrançanı gapini hali siz haqiqat deyapsiz mı? Ara bo'lmasam. Hali meni kasalxonada yotgan o'g'lim ustidan tuhmat qilyapsizlarmi? Bo'ldi, sizni tushundim. Faqat biroz sabr qiling. Orvakan pul jo'natsalar albatta qo'lingizga beraman. Dori-darmonlarni olasiz, faqat sharmanda qilmang. Menga qarang, o'zichi erim ikkalamiz indamasdan tilimizni tishlab o'tiribmiz. Sizlarga rahmimiz kelganidan. Bu uydachi na sizi, na haligi chetga chiqib ishlab yurgan eringizni zig'irchayam, tangachalik, tirnoqchaligam haqlaringiz yo'q. Tezda uy olingda, mana bu yetta zumra shayx bilan bang et chiqib keting. Ko'rgildim sizlardan. Yo'qoling, bolalaringiz bilan birga qo'shilib. Oyimki, bunday gaplaringizni gapirmang. Biz hech qayerga ketmaymiz. Bu yer bizning ham uyimiz-ku. Ketmaymiz. Dadam kelsalar sizlarga aytib beraman. Menga qarang. Mana tirranchalaringizga aytib qo'ying, ikkinchi menga gap qaytarmasin, eshitdingizmi? Agar yana biror marta meni gapimni ustiga gap qaytarib ko'zimga tik boqadigan bo'lsa, mendan yaxshilik kutmang. O'rgildim. Shunday qilib akamlar bizdan juda ham qattiq xafa. Go'yoki meni o'g'lim ularning o'g'illarini tomdan itarib yuborgan deb o'ylab yurishdi. Hozir jiyaningiz ahvoli yaxshimi? Ahvoli yaxshi. Shifoxonadan ham chiqdi. Lekin meni o'g'lim aybi yo'q. Shunga vicdonim qiynalib ketyapti. Endi aka-uka ekansizlar. Endi bir-biringizni oringizda gina gudrat bo'lishi yaxshi emas. Menga qaralar, o'tirishga kelganmisizlar, ishlashganmi? Qani tullaring tez-tez. Ishlaringni qillaring. Xo'p, xo'p aka. Xo'sh, maqsadga o'ting. Meni nega chaqirdingiz? Yaxshimisan, Salim? Odamni o'ldiratib qo'yasan-a? Og'aynim, Zafarning opasi bo'lganingiz uchun chaqirganingizga xo'p deb keldim. Lekin aytib qo'yay, men ayol kishilar bilan birga ish qilmayman. Voy, ukaming. A shunisiga ham shukr. Mayli, rahmat. Endi senga gapni post kallasini gapirsin. Qaynim Orifjonni bilasan-a? Ha, bilaman. O'shaning xotini Zubayda meni ovsinim bo'ladi, taniysan-a? Ana shuni onasidan qolgan bilaguzik bor. Shuni sotib olish kerak. Ajoyib ekan, sup. Ana, sotib oling. Mening nima ishim bor? Salim. Aynan seni yordaming bilan o'sha bilaguzikni sotib olamiz. Sen menga bilaguzikni olib berasan. Pulini o'zim beraman. Sen mahallamizga borasan. Men seni yoningga ovsinimni chiqarib yuboraman. Bilaguzik olgan kishi bo'lasan-u, yigitlik hunaring ishga solasan, tegajonlik qilasan. Bu nima deganingiz? Qaynukangiz bilib qolsa, meni boshim ketadi-ku. Qo'ysang-chi, hech qanday boshing ketmaydi. Senga hech kim hech qanday zarar yetkazmaydi, xavotir bo'lma. Qaynim chetga ishlagani ketgan. Tushunmadim. Bu ishingizga men nima aloqam bor? Juda katta aloqang bor. Seni mashinangda aynan sen bilan birga meni ovsinimni o'tirganlaringni meni erim bir marta ko'rsa bo'lgani. Ana undan keyin uni uyimizdan haydaydi. Men qutulaman. Maqsadimga yetaman. Tushundingmi endi? Ammo lekin siz mendan ham o'tgan tulli ekansiz. Qoyilman. Xo'p, puldan gapiring endi. Bu ishdan keyin meni rozi qilasizmi? Aytgan ishni bajaring. Keyin men o'zim seni rozi qilaman. Kelishdikmi? Meni bilasan-a, bir so'zli ayolmi? Mayli. O'zim senga qo'ng'iroq qilaman. Yaxshi qo'y. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, uyda sendan kattaroq odam bormi? Men ham katta bo'laman, gapiravering, menga nima xizmat aka? Iya.
Jim Mahmadona bola ekansan va? Isming nima? Ismim Asqar, familiyamdan aytayin. Yo, shart emas. Haligi tomdan sakrab boshini yorgan chavandoz sen ekansan-da, to'g'rimi? Ha. Boshing tuzalib ketdimi? O'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Yaxshimisan? Men allaqachon tuzalib ketganman. Qand oyimni mana shifoxonaga yotqizib qo'ydilar. Doktorlar javob bersa ham uyga olib kelmadilar. Keyin men yig'lab-yig'lab uyga keldim. Demak, gap bu yoqda ekan-da. Aka-ukani urushtirayotgan, fitna qilayotgan ayol buni onasi ekan-da. Tushunarli. Ha, mayli. Menga Zuboyda keneyini chaqirib yubor. Xo'p, chaqirib beraman. Assalomu alaykum Kine, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Uzr ayib kelmaysiz, sizni tanimayroq turman. Men haligi Orifjon bilan birga ishlaymiz. Sizlarga berib ketadigan ozgina omonat bor edi. Shuni olib keldim Kine, olib qoling. Mana Kine. Rahmat. Orif akam o'zlari yaxshi yuribdilarmi? Salomatmilar? Qachon kelarkanlar? Kine, siz hech ham xavotir olmang. Yaxshilar, sog'liklari ham yaxshi. Yaqinda ta'til olsalar, uyga keladilar xudo xolasa. Rahmat. Yo'qlab ketdi, tinchlikmi? Ye, Abu deyman, Orifjon pul jo'natdilarmi? Ha, shunaqa. Voy, sap vaqtida jo'natibdilar-da, qaynim. Ha, dori olgandim, o'sha dorilardan ozgina qarzim bo'lib qolgandim. Shuni borib to'lab kela qolaman-da, olsin. Bilasizmi, bolalarimning kiyimi eskirib ketgan. Bu pullarga bolalarimga kiyim-kechak olib bermoqchi edim. Voy, olsin, juda esiz ko'payib ketibdi-da. Ha, biz bilmay qolibmiz. Ha, bu bolalaringizga ustibosh qilsangiz. Bu yoqda ro'zg'or degan gap bor. Un, guruch, yog' deganlaridek. Hala bey olsin. A biz ham bilamiz, tekin yeb yotishi. Olsin. Orif akamni qiynalib topgan pullarini olib qo'yishga vijdoningiz qanday qabul qiladi? Vijdon haqida gapirmang menga. Hamma gapirsa ham siz gapirmang vijdon haqida. Tushundingizmi? Vijdonimush. Uyimizda biz bilan birga yashasangiz, biz bilan yeb ichsangiz, tuz nonimizga, osh-ovqatimizga sherik bo'lsangiz. Yana vijdon haqida gapirasiz menga? Undan ko'ra Olsinjon, rahmat sizga. Opa deb rahmatingizni aytmaysizmi? Tavba qildim. Hoy. Nima gap? Kechiring Jamila. Qarang bularni. Qaynim pul jo'natgan ekan, ukangiz. Ozgina pul berib turing dorilarga desa, vijdonsiz ekansiz deb men bilan urishyaptilar Olsinim. Qani kelin, pulni bu yoqqa beringchi. Indamasa juda haddingizdan oshib ketdingiz. Bu pullarga bilsangiz, sizdan ko'ra men ko'proq haqliman. Toppa-topp. Shunday qilib, uch og'ayni botirlar baxtli inoq hayot kechirishibdi. Oyi, dadam bilan akam nega inoq emas? Bular og'a-ini emasmi? Nega akam bizni yomon ko'radilar? O'g'lim, senga bu gaplarni kim aytdi? Amaking bilan dadang juda ham inoq, ular sizlarni yaxshi ko'radilar. Zokir to'g'ri aytibdi, oyi. Elchot amakim bizlarni yomon ko'rar ekanlar. Bugun ham Asqar biz bilan o'ynamoqchi bo'lganda Bitayinlar bilan o'ynama deb urushib berdilar. O qizim, amakin jahllari chiqqanda noto'g'ri gapirib yuborgan bo'lishlari mumkin. Lekin sizlarni juda ham yaxshi ko'radilar. Endi uxlaylik qizcholarim. Voy, voy. Asqar, bu nima qilganing? Gullarni uzma, hovlimizda gul o'sib turgan yaxshi emasmi? Bu oy biz noyamiz, oyim aytdilar, bilganimni qilaman, xo'pmi? Zubaydaxon. Olsin, siz menga o'sha kuni oy jonimdan qolgan bilaguzik bor, sotmoqchiman deb yuruvdingiz-a, esingizdami? Ha. Ana o'sha bilaguzigingizga zo'r xaridor topib qo'ydim, olsin. Meni bitta ukamni og'aynisi bor ekan, xotiniga bilaguzik sovg'a qilmoqchi bo'lib yurgan ekan. Sizikini tavsiya qilgandim, xo'p deyishdi. Nima qilamiz, sotamizmi? Ha. Haligi kechki mahal kelib qoladi. Bilaguzigingizni olib chiqib ko'rsatasiz, unga ma'qul kelsa olib ketadi, siz pulini olib qolasiz. Kelishdingmi? Xo'p, rahmat. Ha, mayli. Arzimaydi.
Zubeyde? Hay olsun. Zubeyde Xon, ne mabala uxlab qoldingiz mi? Tunov kuni aytgan bilaguzingizga kelgan xaridor kelibdi. Bo'ling, yuring, sizni kutyapti eshigimiz tegida. Bo'lsin jonim, namcha bemahalda. Hozir noqulay-ku, ertaga ertalab kela qolishsin. Voy, olsin, bu nima deganingiz? Ha, men sizni mushkulingizni oson qilaman deb yilib yugurib yursam-u, xafsalami pirqmang. Yuring, bo'ling, kutib qoldi sizni. Bo'ling, tez-tez turing. Oyi, men ham siz bilan chiqaman. Oycha, meni ham olib keting. Voy, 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 voy. Hey, bolajonlar yotib uxlasanglar-chi, oyilar to'yga ketayotgani yo'q. Shundoq hovliga chiqib yana qaytib keladi hozir. Bo'ling, bo'ling, yuring. Zubayda, siz misiz? Ha, menman. Ko'chada turib gaplashib o'qilay. Keling, mashinada turib gaplashib olaylik. Mana bilaguzuk, ma'qul kelsa oling. Elshod aka. Voy, Elshod aka. Elshod aka. Turing o'rningizdan. Ey, churon, o'chir. Voy, qayerga o'chiradi? Bunday xonangizga kirib, o'zingizni o'rningizga yotsangiz bo'lmaydimi? Nimaga bu yerda dumalab yotibsiz, Elshod aka? Nega jo'raysan yana? Nima bo'ldi? Nima gapmish? Voy, bu kishini tinchgina, xotirjam yotishini qarang. Bunday ko'chaga chiqing. Darvozaning oldiga qarang, Zubayda o'lgur qushtori bilan don olishib o'tiribdi. Nega bu kishim xotirjam? Hey, chiqing, ko'ring. Turing o'rningizdan, qarang. Bilaguzuni olaman. Mana pul. Sanaboni. To'g'ri bo'lsa, sanashim ham shart emas, tur mana. Ammo lekin bilaguzingiz ham o'zingizga o'xshagan, chiroyli ekan. Qo'yib yuboring qo'limni. Yeringizga ham qoyilamasman. Sizdek xurliqonni yostiq bilan yolg'iz tashib, biz qayerlarda yuribmiz? Qo'limni qo'yib yuboring, hozir hammani chaqiraman. Bu nima qilganingiz? Bo'ldi, qizishmang. Siz bilan bir hasillashdim-da, kelinoy. Yuzsiz. Qilganingiz. Mahalla ko'y oldida sharmanda qildingiz-ku. Aka, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Men hozir hammasini tushuntirib beraman. Uni o'zi menga shilqimlik qildi. Ey, ukamni g'ururini poymol qildingiz-ku. Sinovga qo'ydingiz-ku. Qushdoringizdan olganman bir mana bu harom pullarni bor-ku. Bizni xonadonga olib kirmang, xo'pmi? Bu pullar o'zimniki. Jamila opa, bir narsa desiz-chi. Voy, voy, voy. Uyatsiz ekansiz, olsin. Sizda bet degan narsani o'zi yo'q ekan. Elshod aka, ikkita bolali ayollik qilib yurgan ishini qarang. Menga qarang, biz sizdan-chi or qilamiz. Tushundingizmi? Orlanamiz sizdan. Tezda narsalaringizni yig'ishtiring-da, churvaqalaringiz bilan bir tuyog'ingizni shiqillatib qo'ying-chi. Bo'ling tez. Ey, bu xonadondan qorayni o'chir. Jamila opa, jon opa, menga qo'lingiz tekkizmang. Men sizdan nafratlanaman, hazarlanaman sizdan. Siz-chi, qilar ishni hammasini qilib qo'ydingiz. Endigi qiladigan ishingiz Ovsinjon, uyimizdan sekingina tuyog'ingizni shiqillatish. Qani, tez bolalaringizni oling-da, uyimizni bo'shatib qo'ying. Bitingiz qursin, yuzsiz. Masalaring bilib ollaring, men o'yindan hazar qilaman. Jon aka, hozir ketamiz. Bolalar oldida bu gapni gapirmang. Gulasal, Zokir, men sizlarni haydayotganim yo'q. Faqat o'ying bu xonadondan hozirroq qorasini o'chirsin. Bizdan o'yin bilan ketamiz. Biz qamaygi, biz o'yin bilan ketamiz. Ey, bilganlaringni qillaring. Qizim, ha, bu yerda nima qilib o'tiribsizlar, tinchlikmi? Bola uxlashyapti. Voy, uxlasa uyga borib uxlasa bo'lmaydimi, a? Ha, bolalarni qiynab qo'yibsiz-ku, qizim. Endi bizning uyimiz yo'q. Boshingizlarga og'ir kulfat tushganga o'xshaydi, a? Menga qarang, jon qizim. Odamzod hammasiga chidaydi. Siz o'zingizni qo'lga oling, xo'pmi?
Kana turiler ki, turiyim bana. Yürüyün bana uyumca boramız. Kızım, kızım. Bollarımı kıynak koyup size. Kar, gelin ki bana. Yürüyün kızım. Hay aslanım. Yürüyün bana, yürüyün. Asal kızım, ben yıkarım bolam. Siz bolam yüreği yok. Vicdansız adamlar için bekarga göz yaş tutmayın kızım. Şimdi adam zat şuna kabul erken de. İnsanın dilini ağırtıp koyarken. Lekin bar bir ular cezasız kalmaydı kızım. Bugün vakiyelerden erisi haberi var mı? Yok. Ular o'zi qiynalib, uzoqda ishlab yuribdilar. Bu gaplarni gapirib, ko'nglariga g'ashlik solib nima qildim? Kelganlaridan keyin hammasini yotiq bilan tushuntirarman. Juda to'g'ri o'ylayapsiz. Yashang bolam. Siz juda ham aqlli ayol ekansiz. To'g'rida bo'lar, bo'lmas gapni erga yetkizgan bilan nima bo'lardi? Oraga sovuqchilik tushadi. Erkak kishi uyidan bezillab ketadi. Bola, qarın, güldeyi farzantlarız borakın. Dünyadaki en baxtli ayol, baxtli anasız siz bola. Men bo'lsam, yerim qazo qilgandan keyin, ayniqsa befarzandligim bilindi bola. Shunda bildim ki, ayol kişi uchun en katta davlat, baxt, bu mana shu farzandlar. Asal kızlarım bana, mangayam hudayım bana berib qoldi. Mana şimdi polvarlarım var. Lekin qarigan chog'ingda boshing yostiqqa tekkandan keyin bir piyola choy uzatadigan odaming bo'lmasa, odam eslarkan. Bu jon, biz sizga choy ichtamiz. Men ichim. Voy, mana o'zim aqlligim, aqlligim. Asal kızım, bana bularını bariga şükür bana. Dünyada şükür kılıp yaşayın kızım. Bola, bola. Kelishiga chiroyli musiqalarni qaytarib turibmiz. Bo'lasan ham she'rlar yodlab qo'ying. Qani, asar faqat bir eshitaylik-chi. Bog'imdagi gulim deydi, lolam deydi, qizalog'i yaqinlashib qoldingizmi? Ha. Ha. 100 gacha sanasanglar, yetib boraman deyaptilar. Xo'p, bo'ladi, 100 gacha sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Alo. Orif aka. Orif akamga bir narsa bo'lganga o'xshaydi. Yo'q, Orif aka. Nima ular? Ko'rishim kerak, ichkariga kiraman, orqaga qo'yib kerak.